sobiq sud ijrochilarini qilgan jinoiy ishini hozir hamma joy bosib bosib qilyapti. Samarqand viloyat prokuraturasi, Kattaqo'rg'on shahar prokuraturasi, Kattaqo'rg'on tuman prokuraturasi. Uyimdan talon-taroj qilib olib ketilgan narsalarni qaytara olmayapman. Mana siz virtual qabulxonaga, prezidentning o'zining qabulxonasiga murojaat qilgansiz, ammo shunga qaramay baribir hal bo'lmayapti. Nima uchun hal bo'lmayapti deb o'ylaysiz? Endi mana 400 marotaba murojaat qilganmiz ham, men portalda e'tirozim yo'q, lekin portal olyapti, bosh prokuratura jo'natyapti, bosh prokuratura qonuniy ko'rib chiqilsin deb Samarqand viloyat prokuraturasi jo'natilyapti. Nega Samarqand viloyati hech qanaqa chora, mana 4-5 marotaba to'rt marotaba Kattaqo'rg'on tumanida tergov bo'ldi, undan oldin uni 1.5 yil Kattaqo'rg'on shaharda bo'ldi bu narsa. Markada o'g'irlik bo'lmagan, joylarni talon-taroj qilib ketgan. Kattaqo'rg'on shahar prokuraturasi mana 17-21 dekabrda chiqarganmiz uydan 2016 yil. O'shanda sudda ajrima bo'yicha ikkinchi xonadonga ko'chirish belgilangan edi boshda. Sudda ajrima bo'yicha ijrochilar ko'chirmayapti-da, men o'zim shifoxonada edim. Turmush o'rtog'im uzoq safarda edi, ikkita voyaga yetmagan farzandimni ko'chaga chiqartayaptilar-da, uyda jihozlar men noma'lum joyga olib ketgan bular. Siz uyni o'z nomingizga qaytarib oldingiz, faqat u yerda talon-taroj bo'lgan deb da'vo qilayotgan jihozlaringiz qaytarilmayotganidan siz norozisiz, shundaymi? Yo'q. Norozi mana shundan. Rahmat. Bu mana bir ijrochilar tomonidan video lavhaga olinganda, o'sha paytda o'sha video lavha disk bilan 2 yil mobaynida disk yo'q deyurdilar. Sud ijrochisiga to'y yozilib ketilgan, disk chiqmagan, yo'qolgan deb. Hozirgi kunda mana oxirgi tergovda mana Kattaqo'rg'on tumanli tergovchilar bilan tergov qilganda disk topildi video lavha mana. Uyda lavha topiladi, uyda lavhada tushgan qizimni hujjatlari, uydan qimmatbaho narsalar bir ikkita narsa tushirilgan. Lekin bilmadim, yana ishtiyob o'tirdi bular. Endi bu o'sha paytda tintuvni olib borgan, 2 yil oldin tintuvni olib borgan shaxslar hali ham amaldami hozir? Va Paxtachi tumanida sud ijroda ishlayapti hozir ham ular. Omon aka, aytingchi, mana aytaylik, sizga mahalliy huquq tartibot organlari, prokuratura hech qanday yordam bermayapti, bosti-bosti qilyapti deyapsiz. Nima qilish mumkin? Yana qanday chora bor sizda? Oxirgi umidingiz endi shularmi? Chunki markazdan baribir shu yerga yuboriladi. Men mana shu Samarqand viloyat prokuraturasidan yuqori chiqarib bo'lmayapti umuman. Viloyatda prokuratura umuman ishlamayapti. Bundan oldingi safar ham uyimni olishim taqdirda ham 2 yil shu Samarqand viloyat prokuraturasiga yoza-yoz qildim. Hech qanaqa hal bo'lmadi. Bosh prokuratura arizamni chiqqanimdan keyin bittada hal bo'ldilar. Bosh prokuratura rahmat. Lekin Samarqand viloyat prokuraturasi nima qiladi mana? Tergov qilamiz ishni, noma'lum topilmadi deb ishni tugatadilar. Lekin bu dalil isbot nima bo'lib turibdi? Tugatadi yana yozaveraman, boraveraman yana viloyat prokuraturasi qo'zg'a beradi. Yana tergov bo'ladi, bir oy, 2 oy bu tomon yana yopib beradi. Qatoron tuman prokuror tergovchisi viloyatga boraveraman, murojaat yana viloyat qo'zg'a beradi. Mana 2 yildan shaharga aylanyapti mana. 1 yil, 1.5 yil Kattaqo'rg'on shaharda sarson-sargardon bo'ldim. Mana may oyidan shaharga Kattaqo'rg'on tuman prokuraturasida sarson-sargardon bo'lyapman. Hamma dalil isbot qilib berib o'tiribman. Mana deyapman, sud tajrim bo'yicha olib kirmadi. 74-chi moddada mana uy joyimni ta'minlash kerak edi deyapman. Bularni inobatga olmayapti. Aylantiradiki, sani 169-chi modda 2-chi qismiga bandi bilan jinoiy ish qo'zg'algan deydi, noma'lum shaxs talon-taroj qilgan deydi. Amanda video zapsi lavhagacha turibdi, ijrochilar buzib kiryapti, olib ketishgan. Mana ijrochilar qilingan buni, ijrochi buzib kirmasa mana narsam yo'q bo'lmaydi deyapman. Yo'q, noma'lum shaxs top birinchi ichki ishlarga jo'natdi. Ichki ishlarda bir 5-6 oy sarson bo'ldim. Undan keyin viloyatga ketdi. Viloyatdagi mana may oy, iyun oyida shaxsiga Kattaqo'rg'on tumanida edi. Mana tuman ham mana kecha 29 dekabrda tugatib beryapti. Xatolik yo'l qo'ymagan ijrochilar deb. Hamma isbotini qilib beradi. Bu yerda prokuratura viloyat prokuraturasidan hech yordam bo'lmayapti. Demak, sizda boshqa umuman instansiya yo'q boradigan. Viloyat prokuraturasidan chiqa olmasangiz bo'ldi shu bilan. Endi mana shu bilan prezidentimiz viloyat qabulxonalari yozyapman. Bosh prokuratura jo'natiladi, bosh prokuratura qonuniy qaror qabul qilsin, chora ko'rilsin deb viloyatga jo'natiladi, viloyat. Necha marta xat kelgan sizga? Yana murojaat qilaman. Virtual qabulxonadan, prezident virtual qabulxonasidan jo'natdik degan nechta xat kelgan? Endi men o'zim mana hozir 400 marotaba yozgan bo'lsam, 400 marotaba javob kelyaptiki, men qoniqqan yo'q. Hammasi Samarqand viloyat ko'ryapti, respublika o'tmayapti. Respublika o'tyapti, respublika prokuraturasi Samarqandga jo'natilyapti. Qonuniy ko'rib chiqilsin. Qonuniy qaror qabul qilinsin, javob hal bo'lsin deb kelyapti, lekin viloyat bosti-bosti qilyapti. Omon aka, siz nima deb murojaat qilgan bo'lardingiz qisqacha? Prezidentga nima deb murojaat qilgan bo'lardingiz?
prezidentimizni aytganlarini qilmayapti qo'l ostidagilari. Prezidentimizga rahmat. Bu sen qonuniy ko'rib chiqinglar deyaptilar, lekin bu qo'l ostidagilari birontasini qilganini ko'rmayapman. Mana misolan 4 yil yashag'iga chopa-chop 2 yil deganda uyimni oldim respublika prokuraturadan. A bu 2 yil Samarqand viloyatida hozirgacha mana qo'limda dalil isbot turibdi. U masa vakolatini istimol qilgan sud ijrochilari sud qarori bo'yicha ko'chirmay ko'chaga chiqarib tashlagan har xil moddalar bilan isbotini qilib beryapman. Viloyat prokuraturasi bosib-bosib nariga o'tmayapti. Rahmat sizga, Omon aka. Omon aka, rahmat.